Fors Kurfazi Kubogi Shababaloxli finalga yo'l oldi. Masharipovda 2 assist. Rossiyada ishlari yurishmagan Jasur Jaloliddinov tez orada Yevropa klubiga ko'chib o'tadi. Ronaldo yubiley o'yinida maydonga tushdi. Mart oyida O'zbekiston milliy terma jamoasi joylashgan D guruhida bitta o'yin o'tkaziladi. Eldor Shomurodov eng yaxshi osiyolik legioner. Urunov golli pas bergan uchrashuvda UFA yirik hisobda g'alaba qozondi. Nasaf Sardori klubni tark etdi. Birlashgan Arab Amirligining bir qator klublari Fors Kurfazi Kubogining yarim final javob uchrashuvlarini o'tkazdi. Shu jumladan hamyurtimiz Jaloliddin Masharipov to'p tepayotgan Shabab Al Ahli klubi o'z maydonida Al Vaslni mehmon qildi va yakunda ishonchli 3-1 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvni asosiy tarkibda boshlagan Masharipov o'z hisobiga 2 assist yozdirib qo'ydi. Shu tariqa 2 o'yin natijasiga ko'ra 5-1 hisobida g'alaba qozongan dubayliklar final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Yana bir futbolchimizni Yevropa maydonlarida ko'ramiz. Mishmishlarga qaraganda iqtidorli yarim himoyachi Jasur Jaloliddinov tez orada Yevropa klublaridan biriga ko'chib o'tadi. Aytish kerakki, hozirda aksariyat Yevropa milliy chempionatlarida qishki transfer oynasi yopilgan. Ammo Jasur Lokomotiv Moskva bilan imzolangan shartnomasi allaqachon bekor qilingan va shu sababli u bo'lajak jamoasiga erkin agent sifatida istagan paytda borib qo'shilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Jaloliddinov dastlab Lokomotiv Moskva safiga shov-shuvli transfer qilindi. Shundan so'ng temiryo'lchilar uni qaydnomaga ham kiritishmadi va Tambovga ijaraga berib yubordi. Lekin u yerda ham Jasurga imkon berishmadi. Jaloliddinov ayni damda bunyodkor safida mashg'ulotlarda ishtirok etmoqda. Jasur Jaloliddinovga Lokomotivga o'tishdan oldin A seriya vakili Benevent hamda Turkiyaning Beşiktaş klubidan ham jiddiy takliflar bo'lganligi ma'lum qilingandi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo kecha A seriyaning 25-chi turidan o'rin olgan Spetsiyaga qarshi o'yinda ishtirok etdi. Goal nashrining ma'lum qilishicha, bu 36 yoshli portugaliyalik futbolchi uchun milliy chempionatlardagi yubiley 600-chi o'yini bo'ldi. Ronaldo ushbu o'yinlarning 85-tasini Juventus, 292-tasini Real, 196-tasini Manchester United va 27-tasini Sporting safida o'tkazgan. AFK futbolchilar, jamoalar, o'yin mutasaddilari va barcha manfaatdor tomonlarning sog'ligi va xavfsizligini inobatga olgan holda 2022 yilgi Jahon chempionati hamda 2023 yilgi Osiyo Kubogi saralash bosqichidan o'rin olgan o'yinlar taqvimini e'lon qilmoqda. Tashkilot mart oyida bir necha uchrashuvlar bo'lib o'tishini rejalashtirgan, ya'ni O'zbekiston milliy terma jamoasi o'rin olgan D hamda qo'shnimiz Tojikiston ishtirok etayotgan F guruhida uchrashuvlar o'tkaziladi. AFK rasmiy sayti haftaning eng yaxshi futbolchisini aniqlash borasida so'rovnoma o'tkazayotganligi haqida xabar bergan edik. Unda Eldor Shomurodov, Takumi Minamino, Mehdi Taremi, Li Kan-in kabi qit'a miqyosidagi yulduzlar ishtirok etdi. Jarayon yakunlariga ko'ra Italiya A seriyasi 23-chi turdan o'rin olgan Veronaga qarshi uchrashuvda jamoasining ilk golini kiritgan legionerimiz g'alaba qozondi. Shomurodov umumiy ovozlarning 44.6%iga ega chiqqan. Shu tariqa hamyurtimiz 18-dan 24 fevral oralig'idagi eng yaxshi osiyolik legioner deb topildi. Rossiya Kubogining nimchorak final bosqichida hamyurtimiz Oston Urunov harakat qilayotgan UFA klubi o'z maydonida Uralni qabul qildi. Unda mezbonlar 3-0 hisobida g'alaba qozondi. UFA safidagi gollarga Jamaliddinov hamda Andrij mualliflik qildi. Timur Jamaliddinovning ilk golga Oston Urunov ham mualliflik qildi. Oston uchrashuvni asosiy tarkibda boshladi va 2-chi bo'limda zaxiraga olindi. Qarshiliklar yetakchilarini yo'qotishda davom etmoqda. Nasaf yarim himoyachisi Dilshod Rahmatullayev ajdarlar safini tark etdi. Sportuz saytiga ma'lum bo'lishicha, futbolchi xizmatiga bir nechta Superliga jamoalaridan takliflar bor. Tez orada Rahmatullayevning yangi jamoasi ma'lum bo'ladi. Eslatib o'tamiz, yarim himoyachi o'tgan mavsumda 25 ta o'yinda maydonga tushib bitta gol urgan va 2 golga ham assistentlik qilgandi.